Assalamu alaikum dostlar. Sizler men Dilshod Aslanov va sizler Dilshod Aslanov kanalida siz dostlarım. Xo'p, bugünkü moshina bozoridan bo'lgan syomkalarni birinchi, ikkinchi, uchinchi qism qilib bo'lib-bo'lib haftaning davomida qo'yib borishga harakat qilamiz. Kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr. Ko'p gapirmasdan videoni boshladik. Obunachilarimiz diqqatida Gentra 3-chi pozitsiya avtomat korobka 2019-yil. Xo'p. Ok, svetda polni polni radno qanday kelgan bo'lsangiz, avtosalondan xuddi shu holatda. Qo'shimcha jihozlar qo'yilmagan. Bismillahirrohmanirrohim. Yon tomon ko'rinishlari Rahman Akacan motor xonası Hop motor xonasını görsdik azizler ABS tornuz kondisyoner hamma yoğu joyida pult o'rnatilmagan ekan Moshinani protektorlari yangi holatda. Moshinani salon qismini ko'rsatadigan bo'lsak, salon qismi. Audio sistemani boshqarish. Avagres sideniyalari ham bor. Xo'p, avagres sideniyalari. Kofelari bilan birga issiqqina. Probegi qancha bo'ldi aka? 13.000. 13.000 bo'ldi. Endi aka Elegant Plus'ni rul koja bo'ladi, old oynasida xo'p, abagref bo'ladi. Oldin ikkita sideniyasi abagref bo'ladi. Yana bunda stabilizator bormi qish kunida yurishga yaxshiroq bo'lishi uchun? Stabilizator ham bor. Xo'p. 13.000 yurgan dediz-a? 2019-yil. Kraskalari polniy radnoy bo'lsa kerak. Polniy toza, hammasi o'ziniki radnoy. Hammasi o'ziniki. Gaz, propan, metan stanovka bo'lmadi. Faqat benzinda. Qancha so'ralyapti aka? 12.800 so'rayapmiz. 12.800 so'rayapmiz. Oxiri 700 ga beramiz. 700 larga beramiz. 100-200 lar razinasi bor. Kelishamiz. Xo'p, akajon mashinada generalni berish sharoiti bormi? Yo'q, toka farmeni. Toka farmeni. Xo'p, akajon telefon nomeringiz necha aka? 651 93.000. 93'lik 651 0440 0440. Akajon savdolaringiz bo'lsin aka, barakasini versin. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, kanalimizni ro'zg'irish bo'lyapti. Kanalimizga o'tasiz, obuna bo'lib qo'yingiz, obuna bo'lib qo'ying va kanalimizni ro'zg'irishga qatnashing. Ro'zg'irishimizga Damas avtomobilini qo'yganmiz. Bilezlarimiz narxi 500 rubldan. Sovrinlarimiz soni 45 ta sovrinimiz bor. Men Gentra'ni hozir azizlar 11,5 mingga savdosi bo'lib уже olib chiqyaptilar. 2020-yil bez probek selafan ekan. Xo'p, gaz ustanovka boshqa narsasi yo'q. Hamma yog'i benzinda radnoy polni Gentra. Hurmatli obunachilarimiz, 2020-yil 3-chi pozitsiya avtomat korobka Gentra, Chevrolet Gentra. Xo'p, oq svetda gaz Hop, 0673 ekan. Kraskasini raqami, rangini raqami 6. To'g'risi, avtomat korobka Gentra 3-chi pozitsiyaga o'zimni ham havasim ketgan. Har bir xo'p, birodarimiz, har bir havas qilgan akalarimiz, ukalarimiz, opalarimiz iloyim niyatlarga yetsin. Mana shunaqa mashinalar minish. Musofirda yurgan akalarimiz, iloyim niyatlaringizga yetinglar. Mana shunaqa mashinalarni havas qilgan bo'lsalaringiz. Xo'p, mashinaga keladigan bo'lsak, elegant komplektatsiya, rul koja, xo'p, abagref oldin sideniyalar. Old oynasi ham abagrefi bor. Abagrefi bor. Oldinni qismini ko'rsatadigan, motor xonasini ko'rsatadigan bo'lsak, bismillahirrohmanirrohim. Xo'p. Telefonunuzu yüzük ya. Manya.
Maşın kaç yürüdü ki? Kaç yürüdü ki maşınımız? 28 kilometre. 28 kilometre? Ha, daha 1000 kilometre bilmedi. 28 kilometre. 50 kilometre bilmedi. 50 kilometre bilmedi. Hop, maşına pol ne radnoy, metan, gaz, ustanovka hiç nima bo'lmagan aka. Bir hafta bo'ldi chiqqan. Bir hafta bo'ldi olib kelganingizga. Hop, qanchaga tushdi obsha aka shu salonni? 138 million. Endi ko'k kamanga 3400 lar tushdi. 3400 ga agar avtosalondan oladigan bo'lsak, 3400 lar atrofi ekan. Qancha plus kutdingiz? 2 oy 10 kun. 2 oy 10 kunga keldi maşına. Hop. Akajon moshinani qancha deyamiz aka? 14300 aka. 14300 so'ralyapti. Yana 1-2 so'm xayrimoliga kelish bo'ladi. Qo'shib qo'ymaydi moshinaga, mushon getirib. Barterga, Daivoga, Tolkanaxtga, moshina egasi. Tirikchilik emas. Tirikchilik emas. Xo'p. Telefon nomeringizni ayting aka. 88lik. 88lik 639. 639 307. 3-0 oxiri 7. Gapi o. Akajon savdolarınızı versin aka. Mayli aka. Maşinamız, hurmatli obunachilarimiz, 2017 yıl Choco Sweet'deki Gentra 3. pozitsiya avtomat korobka. Hop, xudoga behisob şükür. Bugün boshlanishidan 3. maşinamız, 3.si ham avtomat korobka Gentra bo'lyapti. Arka tomon ko'rinishi. Azizler, maşinanın kuzufida hiç qanaqa kamchiliklar yok ekan. 2017 yıl bo'lishiga qaramasdan. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Çaşkaları, polni radnoy, televizorları, televizorları, dekor, akkumulyator, akkumulyator almashtirdilar. ABS tormoz ko'rinyapti. Hop. Pasajerni tomon çaşkaları, televizorları, hamma yo'g'i. Mashinamiz ana, lanjironlari, bu yon tomon lanjironlari. Polni radnoy ekan. Polni radnoy orqa qismini ko'rsatadigan bo'lsak, salon qismlarini ko'rsatamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Xo'p, hurmatli obunachilarimiz, bu mashinamiz Elegant Plus komplektatsiyasi bo'lmaganligi sababli rulda koja yo'q. Audio tizimasini boshqarish, multimedia tizimasini boshqarish tizimi mavjud. Xo'p, mashinamizni audio tizimasida ko'rib turganlaringizdek Bluetooth uje mavjud. Abagres sidinasi ko'rinmayapti. Xo'p, ko'rinmayapti. Orqasini ochdik. Lyuk hamma yo'g'i joyida. Orqalarda tonirovka tortmagan ekanlar hali. Yo'q, tonirovka tortib chiqargan ekanlar. Orqa qismlari ko'rib turganlaringizdek azizlar, metan qo'yib yechilmagan, yo propan qo'yib yechilmagan o'n mashina radnoy holatda, zapaskasi tushmagan, balonli kluch, damkratlari, germetikalari zavoddan qanday kelgan bo'lsa, xuddi shu sasenisda turibdi. Endi egalaridan ma'lumotlarni so'raydigan bo'lsak, akajon 1 minut vaqtingizni olsak, xo'p desangiz. Aka, mashinamizni 2017 yil dediz. 2017. Kilometr qancha bo'ldi aka? 57000 ta. 57000 ta probegi bo'ldi. Mashinamizni ko'rdik aka, gaz ham, propan ham yo'q, metan ham yo'q, benzinda yurgan ekanmiz. Xo'p, aka, mashina tirikchilikmi yoki egasimi? Yo'q, biz tirikchilik. Tirikchilik aka. Qancha so'rayapsiz mashinadan aka? 10700. 10700 so'rayapsiz akajon, yana kam qilib berasiz. Bu aytilish narxi. Aytilish narxi. Xo'p, akagina mashinada kraska, pitno, rixtovka, vakuum bo'lgan yeri, hamma yo'g'i toza, tiniq. Tekshirib olishaveradi behechaya. Mashinada aka generalni qilib berib bilamizmi? Generalni qilib beramiz. Qilib berishga harakat qilamiz. Gap yo'q aka. Telefon nomeringizni aytasizmi? 93lik. 93lik 478. 478 58 58. 58 58. Aka, xudo barakasini bersin aka. Xo'p, do'stlarimiz, 2019 yil avtomat korobka 3. pozitsiya Lacetti oq rangda gaz 5086 raqamli. Xo'p, kraska ekan mashinamizni. Orqalarda tonirovka tortilgan, 231 nomerlarda. Mashinani kuzufida, yon tomonlarida, arkalarida hech qanday kamchilik ko'rsatmayapti. Ko'rsatgan bundan oldingi 3 mashinamizni ham protektorlari yangi edi. Bu mashinamizni ham balonlari, to'rttalasi ham yangi, o'zini zavodskoy shtatnik kelgan balonlarda ekan.
Oldun çeşkeleri, kreloları, televizörleri, içkere lanjronları, yan domonları, çeşkeleri. Hamma yolu acayip kolladı. Hop, moşinamızda gaz, propan, metan ustanovka bo'lmagan, pult qo'yilmagan. Hop, elektr tizimiga ham statikmagan moshinamiz ana. Hop, aka, bir minut kelasizmi? Moshinani 2019-yil dedik. Probegi qancha bo'lyapti aka? 11 000 km yuridi. Kuzovida petno, rextovka yeri bormi? Yo'qda. Kapotdan ikkita. Yo'qdan. Hop. Kapot bilan voditelki tomoni krelo'da kraskasi bor. Kraska polni sepildan aka. Yangi qo'yilgan. Detal yangi qo'yilgan, ichiga o'tmagan. Lanjronlarni ko'rdik, butun ekan aka. Xo'p. Ikkita shu bir kamchilik shu, qolgan hamma yog'i butun. Orqa tomonlari, polnari tekshirib olishaveradi bexijolat. Aka tirikchilikmi egalardanmi? Tirikchilikmi? Tirikchilik. Gap yo'q aka. Xudo barakasini bersin. Qancha so'rayapmiz aka? 11 ga beraman barobar. Baravar 11 ga beriladigan narxi. 10.5 deb, 11 deb o'tirish kerak emas. 11 bo'lishi. Telefon nomeringizni ayting akajon. 91. 91lik? 448. 6340. Akajon, savdolaringizni bersin aka. Mayli aka. 2-yil 1.8 motordagi Lacetti azizlar, aziz obunachilarimiz, qora svetda so'ragan podpeschiklarimiz borada, akalarimiz borada. Qorasetdagi Lacetti probegi kam degandilar. Akajon, ana mashina siz uchun. Qorasetdagi Lacetti 1.8 motorda 2012-yil orqa vid kameralari bor, panoramka tortilgan. Salon qismini ko'rsatadigan bo'lsak, ko'rib turganingizdek, azizlar, mashina akkuratni minilgan ekan. Orqa tomonlari Pioneer magnetofonla qo'yilgan ekan. Tomlari, arkalari. Mashinaning kuzovida kamchilik va shik ko'rinmayapti azizlar. Zapaskalari tushmagan. Metan ballonlar qo'yilgan. Ballonlari yangi ekan. Karnizlari kamchiligi yo'q-ku, bu tomoni ham, bu tomoni ham. Sizlar ko'rib turganlaringizdek, kapotni ham kamchiligi yo'q. Lacetti'larni ko'pchiligi kapotni mana bu yerda qat bo'lib qoladi. 1.8 motorda qina ekan. Chashkalari, krelolari, televizorlari, gaz, metan gaz oldindan zapravka bo'ladigan yeri. Xo'p. Mashinani bamperini kechagina almashtirdik dedi. Mana bu yerga o'zimikidan ozgina xastasi bor ekan, shunga almashtirdilar. Detalni ichiga o'tmagan dedilar. Xo'p, aka. Mashina tirikchilik emas. O'zimning mashinam. Mashina o'zingizning mashinangiz. O'zini otingizda xohlagan odamga generalni qilib bera olasizmi? Qilib bera olamiz. Probegi qancha bo'ldi dedingiz? 38 000. Bu halol probegi, xohlagan ustalarga tekshirtirib olishlari mumkin. Ha, bexijolat. Xo'p. Mashina 2012-yil kuzovida petno rextovka vakuum bo'lgan joyi. Passajirni tomoni oldin orqa eshigi. Orqa eshigida vakuumchasi bor. Xo'p. Petno kraska tegmagan. Qolgan hamma yo'g'aradmi? Metan ustanovka bo'lgan 1.8 motorda. Telefon nomer necha aka? 91. 91lik? 977. 977 44 44. Ana endi narxini aytsak aka. 10 000 so'ralish narxi. Xo'p. Kami yurak beradigan qanchalarni atrofiga telefon qilaversin. 9.5 bo'lsa agar bezovta qilsalar bo'ladi. Xo'p. Aka, savdolaringizni bersin. Mayli aka, omadingizni bersin. Oxirgi abzor. Aka. Mashinani ko'rinishi. Mashina yomon emas. 2000 ga, probegi
ki kuzufu cevap verildi. 2018 yıl birinci pozisyon hürmetli avunatçılarımız Gentra Aksavet'de maşını arka yan tamam görünüşü görüp durganlarınızda yan tamamları da arka kapatta bamperleri de kemçilikleri yok iken arkaları mavileri top toza belli laminat kıyken eken laminat ne olsun yine şilingen yere var iken zararı yok. Hop, laminatı geçtik. Laminat ana bu içkeri tamamına geçiyor iken görünüyordum yok mu? Salon kısmı orka tamamına geçiyorla gazonla taşalgan kovrik kovrik notu gazon. Hop, pardalar tortup koyulgan aldın tamamları ezen iştet ne aldı sistemizi de 2018 de yaptılar ki moşinanın protektörleri örtece yengeyemez güneyemez 500 en rakamlarda yamanıyemez moşina kızıflarda kançılıkları yok bismillahirrahmanirrahim. Hop, gaz ustanofka bölüngen körünüp durdu orka tamamı tarpeydan üstüge çıxanla taşıgan ekkenler olduğunu oynası yani laboyu laboydan kamçılıklar yok iken moşnada pult örnatılgan metan gaz 4-inci pakalena örnatılgan 1-5 setlik motorda Toshkentdan çıkıyorken olduğundan zapravka böyle de 4-4-4-inci pakalena açıyamız. Hop, çeşkeleri, oldun televizörleri, yan tamamları, hamma yog'i joyda, radiatorları, motorları top toza, karobkalar yam top toza, ko'rib turganlaringizda. Pult aka ochib yopadiganmi, zavodit qiladiganmi? Nimani? Mashinani, ha. Pultlik. Pult ochib yopadi tamam, ha? Yo'q. Zavoddan qiladi. Zavoddan qiladimi? Ha, zavoddan qiladigan ekan, mashinani oladigan odamga u nima deydi? Antiradarlar bilan birga beriyorlardı. Birga beriyor ekan. Deganlarimizda. Temir metan balon. Zapaska bir marta, ikki marta tushgan ekan xolos. Akamiz vashi ehtiyot qilishgan. Shuncha mashina bozorda yurib, bitta mashinada ham nasos ko'rmagandi. Mashinani nasoslargacha birga olib yur ekanlar, gap ham. Ha, bu bamperi bu aka. Xo'sh. Detali toza-ku. Bu yana normal. Boshqa aka, kuzovni o'zida, detalni o'zida kamchiligi bor. Kamchiligi yo'q. Pitno, rektovka, vakuum. Yo'q, yo'q, o'zi bu. Xo'p, probegi qancha bo'ldi? 66 ta metan ustanovka qilingan balonlarni holati o'rtacha holatda. Qolgan hamma yeri motor, xatovoy, korobka ajoyib holatda. Xo'p. Maslak yish unaqa narsalar yo'q. Yo'q. Qancha deyamiz narxini? 10 ming so'ralyapti. Bu aytilish narxi. Bundan kelishib beriladi. Bozor qancha so'rayapti aka? Savdo qancha bo'lyapti? Kecha hafta 9.5 bo'ldi. Kecha hafta 9.5 bo'ldi. Aha. Bu hafta ne kuralımızda? Bu hafta ola konkretini dadil söyleyatkanı yok. Hop. Telefon numarınızı aytasız mı? 99'lik. 776. 09.52. Maşına, tümanlı maşınası, şaharlı maşınası. Romitanlıki. Romitanlı maşınası mı? Hop. Maşınada generalini beri bulamız mı? Yok. Fakat afar beni bile onunla aka savdolaringizni bersin akajon. Mayli aka. Azizlar, 2012 yil Lacetti. Oldin Gentra qilgan ekanlar, chiroyli qilib. Xo'p, Amerikan kafarlar qo'yilgan ekan. Rushotkalar nuravon qo'yibdilar. Motor xonasini ko'rsatadigan bo'lsak, chashkalari ko'rib turganlaringizdek yan tomonlari
1.8 motorda metan qo'yilgan. Motorlardan yog'lari bor ekan. Pult o'rnatilgan. Bitta orqasini ochaverasizmi aka? Xo'p, metan qo'yilgan ekan. Zapaskasi bordami yo'q shekilli uni. Mayli, egalardan ma'lumotimni so'rasak. Akajon, bir minut vaqtingizni olamiz. Mashin qancha yuradi aka? Mashin 102 ta. 102 ta yuradi. Xo'p, monitor qo'ygan ekaningiz? Monitor qo'yilgan, benjilar pult qo'yilgan. Benjilar pulti bor, metan ustanovka bo'lgan. Metan ustanovka qilingan, qilingan. Akajon, oldinini udari yo'qmi? Yo'q, udari umuman yo'q. Jentr o'zlaringiz qildingizlar. Qilgan, radio detallari ham turibdi. Radio detallari ham turibdi. Xo'p aka, qancha deyamiz? Qancha so'rayapmiz? 7 deyapmiz, oxirini 6-7 qilib beramiz. 6-7 qilib beramiz. Telefon nomeringiz necha aka? 93lik. 93lik? 623. 623 6902. 6902. Aka, savdolaringiz bo'lsin akajon. Mayli.